Assalomu alaykum, assalomu alaykum Vodiy Abzor kanalining muhtaram obunachilari va bizni doimiy kuzatib boradigan obunachilar. Bugun mana bir obunachi akamiz Chuvomaga penoblok zakaz qildi. Shu yerga olib borib tushirtirib berdik mana. Har kuni 200 ta, 300 ta, 400 tadan olib keltirib berilyapti. Ya'ni kerak-kerakligacha ustakalarimiz o'rgan-o'rganicha. Xo'p, hozir ozgina ko'tarib qo'yib, sizlarga penoblokni qanday urilishi ekanini, ustalar nech puldan urayotganini, o'sha hozir sizlarga penoblok bilan xom g'ishni neç pul arzon tushishi qanaqa razinsalar borligini, siz neç pul yutishingiz mumkinligi, sizga qulaylik tomonlarini sizlarga bir qator hisoblab beramiz hozir. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangizlar, o'ng tomondagi qizil podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ying, qo'ng'iroqcha tugmachasini ezib qo'ying. Keyin esa biz videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Bugungi sanamiz 2021 yil 10-may. Manzilimiz Andijon viloyati Izboskan tumani Chuvoma 5 Mirza degan joydamiz. Bir obunachi akamizni uyiga mana olib keltirib berdik. Biz mana joyda hozir 8.5 mingdan sotyapmiz bu penobloklarimizni. Qaranglar hozir bu hamma joyi mana qaranglar. 70 metr chiqdi. 70 metr fundament chiqdi. Shu 70 metr fundamentga usakam hisoblagan ekan eng kamida 50 mingta xomg'ish ketardi ekan. Endi 50 mingta xomg'ishni hisob kitob qildik, qaranglar. 300 so'mdan g'ish olasiz hozir. Eng o'rtacha g'ish 300 so'mdan g'ish olasiz. 200 so'mdan ur berar ekan. Qaranglar, bitta g'ish sizlarga 500 so'mdan tushadi. Analigi o'rtasidagi loy poyini hisobga olmaylikda. Uyingizdan turpa chiqarib qildi deylik. Shunda 50 mingtasi 25 million so'm pul bo'ladi. Usta haqi qorinda hisobga olmaylik. Agar 25 mingtasini ustakalar 15 kunda urib qo'yar ekan. 25 mingtasini shu 3 ta ekanmiz, 15 kunda urar ekanmi, kuniga 3 ta odamga 70 ming 80 ming pul ketadi. 70 ming 80 mingni 10 kunda uraydigan bo'lsa 700 ming bo'ladimi? 15 kunga boring 1 million so'm, 26 million so'm qorinlari bilan sizga shu 5 ta 6 ta 7 ta xona. 7 ta xona sizga 26 million so'mga devorli ko'tarildi ekan. Sizmi poyezdlarim hisobga olmagan taqdirimizda sizmi poyezdlariga ham o'rtacha bir 10 million so'm hisoblanadi. Chunki 700 metrdan oshiq armatura olibdi, sement shuni hisobga olganimizda 10 million so'm sizmi poyezdga hisoblanadi. Bor, endi sizmi poyezdlari bilan 25 26 million 36 million so'mga shu joyda xomg'ishdan shu 7 xonamiz 260 bo'lib ko'tarildi ekan. Endi qaranglar, endi sizlarga penoblokni hisoblab beraman. O'zimiz mana gipsli penoblokimiz. Bor, yana sizlarga gipsa blok deylik. Gipsli penoblokimizni hisobga olganda bu joyga 1400 ta hisob kitobini chiqardim. 1500 ta ketar ekan. O'rtada ishi derazalarga chiqaradigan bo'lsak, 1400 ta penoblok ketar ekan. 1400 ta penoblokni 10.5 mingdan ko'paytirsangiz, ya'ni 2000 usta haqqi 8.5 mingga olsangiz, agar biz Paxtabotdan oladigan bo'lsangiz, sizlarga 8.5 ming beramiz. Dastavkasi bilan 5 kilometrdan uzoq bo'lsa 9 mingga tushsin. Shunda 8.5 mingdan tushganda ham 10.5 mingga bitta g'ish usta haqqi bilan joyiga o'rnaydi. Shuni ko'paytirdik, 14 million 700 ga to'g'ri keldi. Unda yana 1 million so'm kafelni kelib ketadi. 15 million 700 ming so'm g'ishlar kelib o'rnaydi. Shu penoblokdan shundan uy qursangiz 15 million 700 ming so'mga sizning penoblokingiz shu joyga kelib o'rnaydi. Endi hisoblaylik. 10 million so'm sizmi poyez, tumba shu narsalarga hisob kitob qilganda 25 million, buni 26 million hisoblaylik. 26 million bo'ladi. Endi ustani qondan hisobga olmadingmi deganlar uchun bu akalarimiz buni 3 kunda urib qo'yadi, to'g'risi. Usta haqqi boring kuniga 100 ming bo'lsa 300 ming 27 million so'mga to'g'ri keladimi shunda? Yo'q, 26 million so'mga to'g'ri keladi. Chunki bu yerda 25 million so'm 700 ming edi. 300 ming qo'shib qo'yadigan bo'lsak, 26 million so'mga bu joy bitayapti. Qaranglar, endi bu joyda 10 million so'm xomg'ishdan ekonom bo'lyapti. Shu joyda xolos, endi bu joyda suvoq qo'shilgan yo'q. Bu penoblokka suvoq qilmaysiz. Rotmi tortib qo'ysangiz bo'ldi. Boring, rotmi tortishlari bilan hamma yo'g'i bilan sizga 30 millionga tushsin. Bu ham 36 millionmidi xomg'ishniki. Xomg'ishniki hozir suvog'iga ham ancha pul ketib qoladi.
5 milyondan oshib ketib qoladi. Endi hisob kitob qiling, 40 millionga sizga shu uyingizni naqa suvlari bilan bitadi. Endi boring, menda 10 million ham yutdingiz deylik. 10 million ham nima, ko'zga ko'rinmaydiganlar bor, barimi xomoshdan uyquraman deydiganlar bo'lsa. Endi sizlarga istisovlik hisobga beramiz. Hozir mana bitta akamiz penoblok sotganiz, shu akamizga 3 yildan keyin bitta akamiz kelib, penoblok olgan akamiz kelib, ukam ham shu penoblokni ishlab chiqarmoqchiman debdi. Nima uchun desa, mana Rossiyadaligimda penoblokdan uy soldirgan asim sizdan olib. Hozir mana bitta pilta bilan uyda istaman. Yozdi kunida mana hozir juda muzdek bo'lar ekan, tashqaridan issiqni kirgizmaydi ekan debdi. Realni 3 yildan keyin effekt berilgan effekt. U paytda penoblokdan 10.5 ming so'mdan sotilgan. Qimmat bo'lsa ham, shu paytda yangilik deb urushgan, lekin mana norozi bo'lib qolgani yo'q. Qaranglar, yana qancha hisob-kitob qilib beraylik. Xo'p, hozir mana ustakalarimiz kafeni kiradi, aralashtirishyapti. Xo'p, qanday urush jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Kafeni kiradi. Shuni aralashtiriladi. Buni qopi 15 ming oldinglar. 15 ming. 25 kilo olsa? 25 kilo olsa 15 mingdan olingan. Bo'lsa mana penoblokni qolipdan chiqarib olib kelinyapti ekan. Hozir mana 15 kilo. Joyga qo'yish. Agar shu 1.5 mingtani 3 kun urib qo'yasizlar ekan, demak to'y yaxshi harakat qo'ysizlar-da. 3 kun urib qo'yasizlar ekan. Hozir urishinglar 2 ming so'mdan bo'lyaptimi? Hozir bizni paxta botdi 2 ming so'm. 2 ming so'm bo'lsa 1.5 mingtasini 3 kishi 3 kun urib qo'ysanglar kuniga 500 turgan bo'lasizlarmi? Shunda 200 mingdan kundagi ish bo'lar ekan. Subhanalloh zo'r. Sizga poyezdga joy tashlab ketdi. Hozir sizga poyezdda metri 25 ming so'm, 30 ming so'm bo'lyapti. Mana. Qatib ketganmiz. Endi eskiroq, nargilar yangi. Hayz obunachilar, agarda sizlarga shunaqa blok kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Shaxsan o'zimiz chiqaramiz. Manzilimizni aytib o'taylik. Manzilimiz Andijon viloyati Paxtaobod tumani Ko'xto'lik qishlog'ida seximiz bor. Kelinglar, ko'ringlar, yo'msam Rossiyada bo'lsanglar, tanishinglar, aka-ukalaringizni jo'natinglar. O'zlari kelib, anaqa qilib ketishaveradi buni. O'zlari tekshirib, anaqa qilib ketishaveradi, ko'rib olib ketishaveradi. Beraveramiz. Mana sizlarga qo'limizdan kelgancha hisob kitob qilib beradi. Yana nima deydi? Keyingi videolaringiz nima haqida bo'lishini ham yozib qoldiringlar. Sizlarga sizlar so'ragan videoroliklarni taqdim etib chiqarishga harakat qilamiz. Misol uchun endi pishig'ish bilan solishtirib bering deganlar bo'lsa, pishig'ish bilan ham solishtirib beramiz. Ya'ni qancha arzon tushadi, qancha qimmat tushadi pishgang'ich. Hozir xomoshdan 10 million so'm arzon tushayotganimizda, pishgang'ichdan 20 million so'm arzon tushayotganda. Chunki pishgang'ich joyi kelib o'nashi bilan 1000 so'm tushib o'ndi, 1000 so'mga tushib o'ndi to'g'ri. Hozir bitta shu blogimiz solishtirib ko'rildi. 20 ta oddiy chiqishni jani egallayapti. 20 ta oddiy chiqishni egallayapti. Mana shunaqa. Telefon nomerlarimizni chiqarib qo'yamiz. Telefon nomerlarimizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Mana